Muzika qo'yaymi? Hali vaqli emasmi? Romantичный bo'ladi. O'zingiz bilasiz. Oyog'ingni quchib yig'lagin. E, uylanmayun. Bitta menga kerak buni kontrakt puliga g'isht quyish. Ala asal yelaysizmi? Saxrim bor. Qaravaring bola. Sichqonmi? Ukam. Bir minut. Oyog'ini quchib bo'lgan bo'lsangiz chiqib yordamlashib yuboring. Domla hozir ketdi, bugunchalik menga tegmay tur. Ana kontraktga o'qishga kirgan siz ham ukangiz. Tinchlikmi? Moshqurda ishlaringmi deb so'rayapti ukam. Allergiyam bor. A, yo'q e. Boshqa muammolaringiz yo'qmi? Balandroq gapiring, qulog'im yaxshi eshitmaydi. Qaysi biri? Ikkovi ham. To'shna Abdig'ani qizimisiz? Cho'loqmi? Ha? Ha, nima edi? To'ydan oldin menga boshqacha ma'lumot kelgandi. Sho'xrog'idan qo'ying. Hozir. O'yin bob bo'lsin. Uzoqqa ketmang, ko'zim yaxshi ko'rmaydi. O'tirib turing, hozir qaytaman. Yotang. Asal, руки вверх qassasqa. Руки вверх eshitasizlarmi? Bilmadim, kecha oqshom tokchada turgandi. Руки вверх eshitguncha chiqib menga yordamlashib yuboring, belim chiqib ketay deyapti. Sen qanaqa odamsan? Men chillalikman, menga mumkin Siz emas. 4 yildan beri chillaliksiz. Bu chilla tugaydimi, yo'qmi? Hech bo'lmasa magnitofonda ovozini balandroq qilib qo'yinglar. Har xil ovozlar eshitilyapti menga. Eshityaptimi? Ha, garang akani eshitdim. Tinchlikmi, nima balo? Ya ana ukam kontraktga kirgan. Shuni pul to'lash uchun g'isht quyib sotamiz. Shunga chaqiryapti. Bazaleti ichinglar. Nimaga? Qopqog'ida yutug'i bor, kontraktni to'lab beryapti-ku. Yo'q. Uka, Ha? Nima deysiz? Muammoni yechdim, baziletni ichinglar. Xolasizlar 20 million pul beradi, xolasizlar kontraktni to'lab beradi. Men hammasini eshitdim. To'g'risini ayting. Mendan oldin uylanganmisiz? Aldanganman. Yanga 3 marta aldanganda. Betingiz qursin. Uy, grijam. Aka, yangam ketib qolyapti. Ketsa ketar, qopqog'im menda qoldi-ku. Bazaletti Gruziya texnologiyasi asosida O'zbekistonda ishlab chiqarilgan limonadlar. Qopqoq ostidagi kodlarni skaner qiling va 5-sentyabr kuni 20 milliondan yutib oladigan 10 ta baxtli ishtirokchidan biriga aylaning. Ah, Bazaletti. Kontraktni ham to'ladik, to'yni qarzini yopdik, eng asosiysi g'isht quyishdan qutuldik.